Hammaga salom, sizlar bilan Shahar o'rtoqli. Bugungi videomizda xudo xohlasa bu roligimizning 3-qismi, ya'ni men sizlarga umuman bu telefonlarni sotib olishni tavsiya qilmaydigan va o'zini narxiga umuman ne stoyt, umuman misol uchun sotib olgan taqdiringizda ham, sotayotganingizda ham yoki olganingizdan keyin ham o'zini narxiga umuman javob bermaydigan telefonlar ro'yxatini chiroyli qilib tuzib chiqaman va xudo xohlasa 2025-yilda telefon almashtirmoqchi bo'lgan yo endi telefon sotib olmoqchi bo'lgan aka-ukalarimiz bo'lsa, bu telefonlarni xudo xohlasa ko'rib olasizlar, bilib olasizlar va o'zingiz uchun zo'r qarorlar chiqarib olsanglar, bundan men xursand bo'laman. Xudo xohlasa videomizni давайте погнали и videomizni prevyularini chiroyli qilib yasab berayotgan Timurga обязательно rahmat aytamiz. Sizlarga ham endi prevyular kerak bo'ladigan bo'lsa, Timurga kanalini chiqarib qo'ydim, bemalol o'tib murojaat qilsanglar bo'ladi. Birinchi telefonimiz iPhone C 2022. Nega bu telefonimiz o'zini narxiga arzimasligini bir qancha sabablari bor. Bo'lmasam boshladik. Birinchi sabablaridan bu telefonimizda eski dizayn, ya'ni iPhone 8 dizayni bilan bir xil bo'lib qolib ketgan. Yo'q, iPhone 8 dizaynlarini yomonlash niyatim yo'q. Shunchaki hozirgi kunga bu telefonimizda dizayni va kattalik hajmi anchagina kichkinalik qiladi va dizayn tomonlama ham baribir ham anchagina eskirib qolgan. Endi keyshoq bitta dizaynni o'xshatishmasa o'xshatishmabdi. Bitta mana shu muammo talash tortishurmayli deyotganlar bo'lsa, telefonimizni dizayniga qo'shib, shunday batareyasini ham xolodilnikiga yetkazishgan bo'ldi. Karantin bo'lgani o'shancha Rostdan o'rtoqlar 2022-yil uchun 2018 milliampere bilan ishlab chiqarib nima keragi bor? Qaysi miya bilan ishlab chiqarishgan va qaysi miya bilan bunaqa narxda chiqarib qo'yishgan? To'g'risi o'zim ham hayronman. Displeyi 4.7 dyum IPS LCD. OLED ekran ham hachabi qo'yib berishmabdi bor-ku. Hachabi OLED ekran qo'yib berishganda sal-pal u chidasa bo'lgan bo'lardi. Bilmaganlar uchun aytib o'tganman, OLED ekran IPS ga qaraganda anchagina yaxshiroq bo'ladi. To'g'risini aytsam, telefonimizda zaryadkasi na o'yin o'ynashga yetadi, na kundalik hayotda ishlatishga yetadi. O'zim lichni bir kun davomida ishlatib ko'rganman, noligigan ishoninglar kuniga 3 martalab, 4 martalab zaryadkaga qo'yishinglar kerak bo'ladi. Telefonimizda shuncha minuslarni yig'ib kelgandan keyin va nihoyat ajabi bir dona plusi ham bor. Protsessori Ion 5 Bionic chipi bilan joylashtirilgan. To'g'ri, iPhone 13 seriyani protsessori ishlatilgan bo'lsa ham, noligigan shuncha minus turganda menga ishonaveringlar, Ion 5 protsessor sizlarga bir tiyinliga ham foydasi bermaydi. Chunki bu telefonimizda na kundalik hayotda normal ishlata olasizlar, na o'yinlarda mazza qilib ishlata olasizlar. Kundalik hayotda даже ishlatgani ham va o'yin o'ynagani ham displeyi birinchidan kichkina va batareyasi ham shunga o'xshab juda ham kichkina. Bugungi kunda bu telefonimiz bozor narxida 2,5 milliondan 2,8 gacha topsa bo'ladi. Eslatib o'taman, hozirgi aytgan narxim bu telefonimizda yaxshi holatlilarini beradi. Undan ham arzonga topsanglar bo'ladi, faqat telefonimizda holati anchagina past bo'ladi. Bu puliga iPhone XS Max va 11 larni o'rtacha holatlarini bemalol beradi. Agarda yana ozgina qo'shsanglar, iPhone 11 va XS Max larni zo'r holatlarini olib mazza qilib ishlatib yursanglar bo'ladi. Mayli, protsessoringlar Ion 5 bo'lmaydi-yu, noligigan o'zini protsessorini to'laqonli foydalanib mazza qilib ishlatib yurasizlar. Keyingi telefonimiz Samsung brendidan Samsung A05 va A04. Telefonlarimizni javnaqa yomonlab tashlash niyatim yo'q. Chunki bu telefonlarimiz o'zi budjetli telefonlar sirasiga kiradi va bu telefonlarimizdan javnaqa sifatli, talabli narsalar qilishimiz shart emas. Shunchaki o'zimning fikrim bilan, o'zimning maslahatlarim bilan bir ikkita faktorlarni sanab o'taman. A05 telefonni o'zi YouTube kanalimga olib kelib, chiroyli qilib obzor qilib chiqarganman. Bemalol ko'rsanglar bo'ladi. Umumiy qilib aytadigan bo'lsam, o'zi bu telefonimizni kundalik hayot uchun sotib olib ishlatsa bo'ladi. Batareyasi sig'imi 5000 mAh. Kuni bo'yi, ya'ni bir kunga bemalol yetib beradi. Displeyiga keladigan bo'lsak, PLS TFT 6.7 dyum. To'g'ri, telefonimizning displeyi janoqi sifatli deya olmaymiz, noligigan o'zini puliga kundalik hayot uchun ishlatgani bemalol bo'ladi. Baribir ham bu telefonimiz budjetli telefonlar sirasiga kirganligi uchun bu telefonimiz PUBG Mobile yo boshqa o'yinlarni umuman ko'tarib bera olmaydi. Ya'ni qotadi va giroskopi ham yo'q. Telefonlarimizda, ya'ni Samsung A04 va 05 telefonlarimizda bozor narxida 1,400 dan 1,700 даже 1,800 ga ham topasizlar. Sizlarga korobka holatini aytdim. Ishlatilganlari undan ham arzon turadi. Agarda sizlar bu telefonimizni kundalik hayotda ishlatgan olmoqchi bo'lsanglar, sotib olsanglar bo'ladi. Kundalik hayotda yaxshi ishlab beradi. Noligigan sizlar mana shunaqa narx segmentdagi bironta telefon sotmoqchi bo'lsanglar, undan ko'ra A90 yo A82 telefonlarini ko'rib chiqishinglarni maslahat bergan bo'lardim. Chunki aynan bu bo'lsa ham, lekin yaxshi holatdagi va aynan mana shunaqa narx segmentda bemalol sotib olsanglar bo'ladi va u telefonlarimizda 60 fps da
maza qilib PUBG Mobile yoki shunga o'xshash o'yinlarni o'ynasanglar bo'ladi. Hozirgi gameplayni boshdagini ko'rdinglar, qanaqa telefonimiz qotganligini. Hozir esa optimizatsiya va FPS ni oshirish xizmatini shunday qilib o'rganamiz. Bu narsalarni mana Telegram kanalimdan sotib olsanglar bo'ladi. Aytgancha o'rtoqlar, meni Telegram kanalimga o'tib obuna bo'lib qo'ysanglar, bu yoqda telefoningizlar qotayotgan bo'lsa, telefoningizlarni qotishlarini kamaytirib beradigan optimizatsiya. Telefoningizlarni любой bitta telefonni FPS ni oshirib berish xizmati. 120, 90, 60 FPS bemalol любой telefoningizlarni FPS ni oshirib beramiz va zalyutinglarni oshirib berish, IM, soft va VPNlarni ham arzon narxlarda topib olsanglar bo'ladi. O'rtoqlar, kelinglar, byudjetli telefon segmentiga, mavzusiga yaqinlashgan bo'lsak, umumiy o'zimning fikrlarimni bildirib o'tib ketay. Aynan byudjetinglarga qarab telefon tanlash bo'yicha. Xo'p, agarda sizlarning byudjetingiz cheklangan bo'lsa va по-любому o'zingizlarning byudjetingizga qarab byudjetli telefon sotib olishingiz kerak va agarda kundalik hayotda ishlatish uchun, kundalik ehtiyojinglarni qondirish uchun bironta byudjetli telefon sotib olmoqchi bo'lsanglar, unda arziydi sotib olsanglar. Lekin уже sizlar bironta talab qo'ydinglarmi, bironta oldinglarga maqsad qo'ydinglarmi va o'sha maqsadinglarni qondirib bera oladigan ehtiyojlarni bemalol qondirib bera oladigan telefon sotib olmoqchi bo'lsanglar, уже sizlarning byudjetinglar kamligi bu yoqda rol o'ynamaydi. Yoki bo'lmasam byudjetinglarga qarab kundalik hayotda ehtiyoj uchun telefon sotib olasizlar, yoki bo'lmasam o'sha kuchliroq talabinglar bo'lsa, kuchliroq talablarni qondirib bera oladigan yaxshiroq telefonlarni sotib olishga majbur bo'lasizlar. Va sizlarga bera oladigan maslahatim, agarda kundalik hayotda ishlatgan olsanglar telefonni, byudjetingiz cheklangan bo'lsa, byudjetli telefon sotib olsanglar, arziydi puliga. Lekin уже bu aytaylik, og'irroq o'yinlarni, misol uchun PUBG Mobile, Call of Duty Mobile yoki shunga o'xshash o'yinlarni o'ynamoqchi bo'lsanglar, может o'rtog'inglar bilan, может tanishinglar bilan vaqt o'tkazgani. Unda kuchliroq telefonni sotib olishingiz kerak bo'ladi. Yoki bo'lmasam, aytaylik, kibersport uchun boshlang'ich qadamlarni, boshlang'ich o'qitlarni olish uchun bironta telefon tanlayotgan bo'lsanglar va mabodo byudjetinglar cheklangan bo'lsa yoki misol uchun byudjetinglar sal kamroq bo'lsa, sizlarga maslahatim, o'sha misol uchun byudjetli telefonni yangi korobka holatdagi byudjetli telefonlarga qaraganda sizlarga maslahat bergan bo'lardim. Avval xarakteristik jihatdan nargilarga byudjetli telefonlarga qaraganda barqaror bironta telefonni sotib olishni maslahat bergan bo'lardim. Chunki ular birinchi chiqqanda flagmanskiy telefon bo'lib chiqqan yoki o'rta flagmanskiy bo'lib chiqqan va xarakteristika jihatdan anchagina barqaror bo'lgan va hozirgi kunda to'g'ri BU bo'lganini hisobiga va ozgina ishlatilgan bo'lganini hisobiga narxlari tushadi. Va ana o'shanda sizlar sotib olsanglar bemalol arziydi. Chem byudjetli telefonga qaraganda. Byudjetli telefon sizlarni agarda kibersportga boshlang'ich qadamlarni qo'ygani yoki bo'lmasam vaqt o'tkazgani o'ynamoqchi bo'lsanglar ham qondirib bera olmaydi. Shuning uchun sizlarga bera oladigan yagona maqsadim o'zingizlarni niyatinglarni, o'zingizlarni maqsadinglarni aniq olinglar va o'shanga qarab byudjet ajratinglar. Shu bilan o'rtoqlar, bugungi videomiz ham oxiriga yetib keldik. Agarda videom sizlarga yoqqan bo'lsa, foydali, manfaatli bo'lgan bo'lsa, men o'zim maqsadimga erishdim va juda ham xursandman. Обязательно kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar, like bosinglar, kommentariyada bu narsa deb ketinglar va har doimgidek o'zingizlarni ehtiyot qilinglar, joninglar sog' bo'lsin, hech qachon harakatdan to'xtamanglar. Xudo xohlasa, keyingi videolarimizda ham shunaqa gaplashib o'tirish nasib qilsin.